Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz British Consul tomonidan bo'lib o'tadigan IELTS imtihoniga tashrif buyurdik. IELTS imtihoni umuman yangi manzilda va bu MDIST, ya'ni Singapurskiy universiteti. British Consul tomonidan IELTS imtihonlari qanday bo'lib o'tadi va bu yerda qanday sharoitlar bor va shu kabi savollarga siz bilan birga javob topishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Bize Customer Services Coordinator Miss Nargiza bilan qiziqarli savollarga javob topishga harakat qilamiz. Miss Nargiza, nomzodlar imtihonga kirishdan oldin qaysi bosqichlarni o'tishadi? Nomzodlar imtihon belgilangan joyga kelganlaridan keyin birinchi bo'lib binoga kirishlarida qiladigan ishlari o'zlariga tegishli qimmatbaho buyumlar va olib kirilishi man etilgan buyumlarni alohida room for belongings yoki belongings areada qoldirishadi. Nomzodlar o'zlari bilan faqatgina o'zlariga tegishli bo'lgan va ro'yxatdan o'tgan ID, National ID card yoki pasportlari bilan kirishlari mumkin. Imtihon xonasida ular kerakli bo'lgan ruchka, qalam va shunga o'xshash o'quv qurollari bilan ta'minlanadilar. Va agarda ular suv ichishlari kerak bo'lsa, suv bilan ham ta'minlanadilar. Biz belongings xonaga kirib kelyapmiz va belongingsda o'zi nima bo'ladi? Bu nomzodlarni o'zlariga tegishli bo'lgan shaxsiy buyumlari qoldiriladigan xona va biz odatda nomzodlarga o'zlari bilan pul, qimmatbaho buyumlar, taqinchoqlar, soat va mobil telefon olib kelmasliklarini so'raymiz. Lekin mobil telefon zarur bo'lib qolsa, olib kelishlari mumkin va o'chirilgan holda bizning xodimlarimizga topshirishadi va ularni o'zlariga tegishli bo'lgan buyumlar maxsus papkalarda, maxsus nomerlangan holda saqlanadi. Imtihon tugagandan keyin ular qaytib, buyumlarini qaytarib olib ketishlari mumkin. Imtihonga chiqayotganda o'zligi bilan faqat pasport olishadi, to'g'rimi? Faqat pasport. Pasportni qolib bilan olish kerakmi yoki pasportni o'zini oladi? Pasportni o'zini olgan ma'qul, chunki biz imtihonga har xil g'ilof qoliplardan xoli holda kiritamiz. Nomzodlar bu xonaga kirganda dastavval tana haroratlari o'lchanadi. Agar tana harorati normadan yuqori bo'lsa, biz nomzodga imtihonga kirmaslikni tavsiya qilamiz va imtihonni ko'chirish uchun kerakli protseduralar bilan tanishtiramiz. Va maxsus g'iloflarda ular o'zlariga tegishli bo'lgan buyumlarni qoldirishadi, albatta mobil telefonlar o'chirilgan holatda. Belongings topshirilgandan keyin nomzodlar flow coordinator tomonidan imtihon xonasiga kuzatilib o'tiladi. Bu binoda o'z imtihonlar o'tkazilganmi? Albatta, bu binoda imtihonni listening, reading, writing, ya'ni uchta asosiy qismini o'tkazamiz, yozma qismlarini va bu birinchi bor o'tkazishimiz emas. Bino hamma qulayliklarga ega va xalqaro standartlarga javob beradi. Va nomzodlarimiz bu joy borasida taassurotlari ijobiy. So, ko'rib turganingizda IELTS registration roomga kirib kelyapmiz. Nomzodlar zalga qo'yilishdan oldin metal detektorda o'zlari bilan metalli, ya'ni boshqa qurilmalar yo'qligi, bor-yo'qligi tekshiriladi. Keyingina o'tishlari mumkin. Undan keyingi bosqich pasport tekshiruvi. Nomzodlar o'zlari ro'yxatdan o'tish paytida ko'rsatgan pasport yoki ID hujjat bilan registratsiya uchun kelishlari kerak va hujjat va nomzod tekshiriladi. Shuni aytib o'tishimiz lozimki, qaysi ro'yxatdan o'tilgan pasport bilan kelmasa nomzod, u holda imtihonga kiritilmaydi va boshqa kunga ko'chiriladi. Agar orada registratsiya va imtihon orasida pasport o'zgartirilgan bo'lsa, bu haqida test markaziga oldindan xabar berilishi kerak. Pasport tekshiruvidan keyingi bosqich nima o'zi? Nomzodning pasporti tekshirilgandan keyin va u muvaffaqiyatli tekshiruvdan o'tgandan keyin finger scan'ga o'tadi, ya'ni barmoq izini skanerlangan nusxasi tekshiriladi. Ma'lum sizga ma'lumki, imtihon og'zaki imtihon oldinroq o'tkazilgan bo'ladi va shu og'zaki imtihonda nomzodning rasmi olinadi va uni barmoq izlari olinadi. Shuni tekshirish uchun oxirgi kirishdan oxirgi tekshiruv barmoq izini tekshiruvi hisoblanadi. Ya'ni barmoq izi bosilganda chiqqan fotodagi nomzod bilan hozir kelgan nomzod tasdiqlangandan keyin va o'tdi olib kelingan ID hujjat tasdiqlangandan keyin nomzod imtihon topshirishga kirishi mumkin. Og'zaki imtihon asosiy imtihondan oldinmi yoki keyin bo'lib o'tadimi? Aksariyat hollarda og'zaki imtihon listening, reading, writing qismidan oldin bo'ladi. Lekin juda ham katta sessiyalarda qo'shimcha joylar yaratilganda asosiy imtihondan keyin ham 1-2 kun davomida og'zaki imtihon o'tkaziladi.
nomzodlar og'zaki imtihon kuni va soatlarini registratsiya paytidayoq belgilashadi. Ya'ni o'zlariga qulay bo'lgan sana, o'zlariga qulay bo'lgan kunni vaqtini belgilashadi. Va og'zaki imtihon bu binoda emas, Toshkent irrigatsiya va mexanizatsiya institutida bo'lib o'tadi. Bu haqida, ya'ni joylari, vaqtlari haqida nomzodda elektron pochta orqali hamma xabar borgan bo'ladi. CIELTS ham shu binoda bo'lib o'tadimi? Yo'q, IELTSning computer delivered, ya'ni kompyuterda topshiriladigan turi Toshkentdagi Inha universitetida bo'ladi va bu imtihon bir kunning o'zida 3tadan sessiyagacha o'tkazilishi mumkin. Ya'ni qog'oz versiyasi mana 23-iyulda bo'ldi, bitta bo'lsa, computer deliveredda ertalabki soat 9da boshlanadi. Peshindagi, ya'ni kunni yarmida 1da boshlanadi va kechki 5tagi sessiyalari ham bo'ladi. Va bu nomzodlar uchun qulaylik yaratadi. O'rtacha imtihon xonasiga nechta nomzod kiritiladi? Bu imtihon o'tkazilayotgan joyimizga bog'liq va imtihon topshiruvchilarining soniga. Eng kichik xonalarda 40-ta, 45-tadan nomzod topshirishi mumkin. Maksimum 100dan oshiq, 120gacha yetishi mumkin nomzodlarning soni bitta xonada. Javobingiz uchun rahmat. IELTS imtihon xonasiga kirish mumkinmi? Yo'q, IELTS imtihonining qoidalariga binoan imtihon xonasiga, ya'ni test venue'ga faqatgina imtihon kuni nazoratchilari, testday supervisor, invigilatorlar va nomzodlarning o'zi kirishi mumkin. Ular bilan birga kelgan ota-onalar, ularning vasiylari kiritilishi mumkin emas. Tushunarli. Ota-onalar bo'lmasa qattiq kutishadi. Ota-onalar agar mana hozirgidagi universitet binosida bo'lsa, universitet yaqinidagi kutish joylarida kutib turishlari mumkin. Yoki imtihon 3 soatdan ko'p davom etadi. Uylari yaqin bo'lsa, ketishlari mumkin. IELTS xonasida nechta qator bo'ladi va har bitta qatorda nechta invigilator, ya'ni nazoratchilar qaraydi? Nechta qator bo'lishi bu xonani katta kichikligiga bog'liq. Yagona qoida bitta qatorda 25tadan ko'p nomzod bo'lmasligi kerak va har 25ta nomzodga bitta nazoratchi bo'ladi. Nazoratchidan tashqari testday supervisor, ya'ni imtihonni olib boruvchisi, supervisor assistant, u supervisorga qog'ozlar bilan yordam berilgan assistant va venue coordinator, bu bino bo'yicha nazoratchi tayinlanadi. Ko'rib o'tganimizda hamma yoqda o'zini butilkalari bor edi, qalam, ular o'zi bilan qalam olib kirish mumkin emas, butilkalar, suv. Nomzodlar faqat ID yoki pasportlaridan chiqishadi, qolgan hamma kerakli narsalarni o'zimiz beramiz. Qanday holatlarda nomzodlar imtihonlardan cheklantiradi? Nomzodlar agar imtihon xonasiga taqiqlangan mobil qurilmalar, raqamli qurilmalar, shpargalka, tayyorlangan nutqlar yoki kitoblardan ko'chirma olib kirgan holatlarda imtihondan chetlatiladi. Ular bu haqida imtihonga kirishdan oldin, ya'ni room for belongings, o'zlariga tegishli narsalardan qoldirganda ogohlantiriladi va oxirgisi listening part, o'sha zalga kirgandan keyin listening part boshlanishidan oldin supervisor agar adashib olib kirib ketgan bo'lsanglar ham berishinglarni so'raymiz deyiladi. Agar kimdir berish esdan chiqib qolib qaytarib bersa, bo'ldi, u odam jazolanmaydi, imtihon davom, imtihondan chetlatilmaydi va imtihon boshlanadi. Agar imtihonda nomzod boshqa nomzodlar bilan gaplashmoqchi bo'lsa, yoki so'ramoqchi bo'lsa, yoki o'zini noodatiy tutsa, bu holatlarda bir marta og'zaki ogohlantirish beriladi. İkinci martta, agar shunda ham davom ettirsa, ikinci martta yozma ogohlantirish beriladi va uchinchisida imtihondan chetlatishga majbur bo'lamiz. Lekin taqiqlangan ashyolarni olib kirganda ko'rishi, ya'ni nazoratchimiz uni unda ko'rishi bilan raport tuziladi va imtihondan chetlatiladi. Nomzodlarning vaqti tugaganda, agar ular yozishni davom ettirishsa nima bo'ladi? Bu albatta qoidani buzilishi hisoblanadi va nomzoddan yozishni to'xtatishni so'raymiz. Chunki bu vaqt tugagandan keyin yozilgan javob qo'shilmaydi, hisoblanmaydi va u yerga shu narsa qayd qilib qo'yiladi. Ya'ni supervisor shu javoblarni o'chirib qo'l qo'yib qo'yadi. Odatda supervisor qoida bo'yicha har bitta qismda listening, reading, writingda time check beriladi. Ya'ni listening paytida diskda o'qilgan ovoz orqali ularga necha minut qolgani haqida reading writing qismlarida ham aytib o'tiriladiki, nomzod hushyor bo'lsin. Ya'ni question booklet'dagi javoblarni answer sheet'ga ko'chirish uchun ularga ogohlantirish beriladi. Shunda ham nomzod hayajondami yoki ulgurmasdanmi yozsa, vaqt tugagandan keyingi yozilgan javoblar hisoblanmaydi. Imtihon jarayonida nomzodlar bathroom break'ga chiqish mumkinmi? Imtihon jarayonida nomzodlarning o'zining maxsus payti bo'ladi, o'zlarini shaxsiy bathroom break'liga chiqishi uchun.
listening paytida umuman chiqish mumkin emas, chunki xabaringiz bor, butun imtihon qismi, listening qismi diskda yozilgan bo'ladi, diskda va u naushnik orqali nomzod tomonidan ishlanadi. Reading va writing qismlarida chiqish mumkin. Faqatgina nazoratchimiz hamkorligida chiqiladi va har chiqqanda yana finger scanda registratsiya qilinadi va kirganda yana kirgani registratsiya qilinadi. Va shuni aytib o'tishimiz kerak, imtihonning oxirgi 10 minutida imtihon qog'ozlari sanalayotganda, tarqatilganda yoki yig'ilish jarayonida instruksiyalar o'qilganda tashqariga chiqish mumkin emas. Va bu uchun qo'shimcha vaqt berilmaydi. Agar nomzod o'zini yomon his etgandachi, nima bo'ladi? Agar nomzodga o'zini yomon his qilsa, yordam ko'rsatiladi, ya'ni u qo'lini ko'taradi, nazoratchi tomonidan tashqariga olib chiqiladi, kerakli nima so'rasalar shuni beriladi. Agar juda ham holatlar yomon bo'lsa, tez yordam chaqirishga to'g'ri keladi. Lekin har bitta test xonamizda birinchi yordam ko'rsatish vositalari saqlanadi. Nomzodlar imtihonga kechki qolishganda necha daqiqadan keyin kiritilish mumkin bo'ladi? Odatda nomzodlarga kech qolmaslikni va belgilangan vaqtdan yarim soat oldin borishni qayta-qayta tayinlaymiz. Va agar masalan bugungi listening, reading, writingga nomzodlarimiz soat 12 ga chaqirilgan, 12 da registratsiya boshlangan. Lekin imtihonning o'zi 1 da boshlanadi. Agar ular 12 ga emas, 12 yarim ga kelsa ham listening qismiga ulguradi. Lekin listening o'ziga kech qolib kelsa, afsuski kiritilmaydi. Og'zaki imtihonda ham xuddi shunaqa. Masalan, vaqti, nomzodning vaqti 2:20 bo'lsa, 1 dan 50 minut o'tganda speakingga kirish uchun ro'yxatdan o'tgan bo'lishlari kerak. Agar listening imtihonga kech qolishsa, imtihon sanasi ko'chiriladimi? Agar bu sababli ravishda kech qolgan bo'lsalar, ya'ni bironta insident, qanaqadir travma olgan bo'lsalar yoki qanaqadir ko'zda tutilmagan holat bo'lgan bo'lsa va buni tasdiqlovchi bironta hujjat bo'lsa, shunda ko'rib chiqiladi. Tushunarli, rahmat kattakon. CD IELTS haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Hozirgi kunda IELTS imtihonini ikkita versiyasi mavjud. Bu paper based, ya'ni qog'ozda oldingidek topshirish va computer delivered, ya'ni listening, reading, writing qismlarini kompyuterda topshirish. Bularning farqi sertifikati xuddi shunaqa bo'ladi. Ularni amal qilish muddatida farqi bo'lmaydi. Ularni topshirilish, ularni kuchida hech qanaqa farqi yo'q. O'sha IELTS sertifikat bu ham xuddi shunaqa sertifikat. Baholanishi hammasi bir xil. Computer delivered IELTS afzalligi shundaki, imtihon kichik guruhlarda o'tkaziladi va bu pandemiya sharoitida juda ham qo'l keldi. Ya'ni paper based minimum bitta xonada 45 ta 50 ta odam bo'lsa, computer delivered da 15 ta odam topshiradi va bu o'z-o'zidan registratsiya jarayoniga ham ta'sir qiladi, ya'ni registratsiya jarayoni tez davom etadi. Nomzod boshqa nomzodlarni registratsiyadan o'tishini kutib, yarim soat 45 minut xonada o'tirmaydi. Va yana bitta afzalliklardan biri computer delivered IELTS javobi qog'oz versiyasidagi 13 kunda emas, 3-5 ish kunida chiqadi. Va bu deadline yaqin bo'lgan nomzodlarimiz uchun qo'shimcha qulaylik. Tushunarli. Va computer delivered IELTS sessiyalari juda ham ularni tanlash grafigi flexible, ya'ni imtihondan 72 soat sessiya ochib qo'yish mumkin va nomzod ro'yxatdan o'tib, to'lov amalga oshirgandan keyin imtihonga qo'yilishi mumkin. Bu degani bir haftada minimum 2 marta yoki 3 marta computer delivery sessiyasini o'tkazishimiz mumkin. Imtihon natijalari chiqqandan keyin nomzodlar qaysi binoga borib ularni olishadi? Imtihon natijalari chiqqanda nomzodlarga SMS xabar yuboriladi. Hurmatli nomzod, sizning imtihon javobingiz chiqdi, ballaringiz quyidagicha va sertifikatingizni Bodomzor metro bekatidagi xalqaro hamkorlik markazidan shu soatdan shungacha olib ketishingiz mumkin deyiladi. Agar nomzod o'sha vaqtda Toshkent shahrida bo'lib, sertifikatini olib ketishga muvaffaq bo'lsa, biz topshiramiz kun davomida. Agar ular kela olmaydigan bo'lsa, tezkor pochta orqali imtihon kuni ko'rsatilgan manzilga yuboramiz. Mana men imtihon oldim va natijalar men xohlagan tarzda chiqmadi. Qay tarzda apellyatsiyaga topshirishim mumkin? Agar nomzod imtihon topshirsa va javobidan norozi bo'lsa, albatta u natijani qayta tekshirishga berishi mumkin. Bu maxsus protsedura bo'lib, bu ham pulli xizmat hisoblanadi. Apellyatsiya jarayoni degani bu siz qaytadan o'sha qismini topshirasiz degani emas. Siz topshirgan ish, masalan, writing qismini siz qayta tekshirish uchun biz bosh ofisimizga senior examiner, ya'ni malakali imtihon oluvchilar tomonidan yana bir marta qayta tekshirishga beriladi.
Agar qayta tekshiruv natijasida balingiz haqiqatdan ham oldingisi pastroq bo'lib, keyin oshgan bo'lsa, siz apellyatsiya uchun to'lagan mablag' sizga qaytariladi va sizga yangi sertifikat beriladi. Agar o'zgarmasa, oldingi sertifikat o'z kuchida qoladi va 2 yil amal qiladi. Eshitib o'tganmiz, IELTS'da 7 va undan yuqori ball olganda mablag' qaytarilib beriladi. O'shanda qatki borish kerak va kimdan olish kerak? Agar nomzod imtihonni muvaffaqiyatli topshirib 7 va undan yuqori ball olsa, davlatimizning farmoniga binoan yoshlar agentligi tomonidan imtihon uchun to'lagan mablag'ni qaytarib olish huquqiga ega. Bu uchun nomzodlar to'g'ridan-to'g'ri yoshlar agentligiga murojaat qilishlari kerak. Miss Nargiza, berib o'tgan batafsil javoblaringiz uchun minnatdormiz va hozir biza Britaniya kengashi imtihonlarini o'tkazilish darajasi, standartlarga javob berishi, bermasligi va shaffofligini nazorat qilish uchun muntazam ravishda Buyuk Britaniyadagi bosh ofisimizdan nazoratchilar va hamkasblarimiz kelib, tekshiruv ishlarini olib borishadi va ulardan quyidagilari hozirgi kunlarda bizda mehmon bo'lib turishibdi. Bular Кларен Дони, Regional Operations Support Manager ва Алена Шаметко, Regional Operations Manager. Ва булар хақида ўз фикрларини ва мулоҳазаларини эшитишимиз мумкин. With Uzbekistan government pushing for education and encouraging English skills here, British Council and Uzbekistan team are committed to providing these opportunities for the citizens to test their levels and assess the English skills both in Tashkent and major cities in the regions. And we're here with Clara as a part of the visits we conduct in different countries in our region. And Uzbekistan takes the top priority as one of the biggest driving forces and developing markets, which is growing each year, and we expect it to grow more and more. And we are committed to providing the support and ensure that the client service and the citizens get the best what they can. I'm glad to say that Uzbekistan is, let's say, the biggest country in our region and with the high volumes in delivering IELTS, but not only, many other exams too. However, despite the huge demand and the high volumes they are delivering, let's say that they have always kept risk under control and they have always been compliant with ongoing regulations. We have wonderful staff here. They are really responsible, ensuring that appropriate actions are taken when needed at the right time. We have audits. Audits are in place to make sure that compliance is kept through the whole processes. In fact, this is one of the reasons that me and Alona are visiting Uzbekistan this week. So it's for inspection. So let's say that everything in British Council office here, everything is conform the regulations related to organizations, either local or global. Intervyumiz sizga yoqdi degan umiddamiz. O'zingizni qiziqtirgan savollarni izohlarda yozib qoldiring.